Bu voqea kecha 28-yanvar kuni soat taxminan 12-larda ro'y bergan. Aytishlaricha bog'da 2 nafar farzandini aylantirib yurgan homilador ona o'zining 3 yoshli qizini 5 metr balandlikdan Zuzu laqabli Kavkaz qo'ng'ir ayig'i parvarishlanadigan aynan mana shu valerni ichiga tashlab yuborgan. Xo'sh, hattoki yirtqich ayiq rahim qilgan qizaloqqa nima uchun o'z onasining rahmi kelmadi? O'zi umuman bu jarayon qanday bo'ldi? Bu haqda Toshkent hayvonot bog'ining yirtqichlar bo'limi mudiri Nodir Bahromovdan ma'lumot olamiz. Bizga qo'riqlash bo'limi xodimi telefon qilib, Zuzu laqabli ayig'i Valeriyaga bir bola tushib ketganini xabar berdi. Biz zudlik bilan u qizni qutqarish choralarini ko'rdik. Ya'ni bo'limimizdagi ishchilar bilan ikkiga bo'linib, yarmimiz ochiq valeriyaga, ya'ni odamlar tomosha qiladigan joyga chiqib kelindi. Men bilan ikkita xodim ichkaridan valerni pergonkasini ochib, ayiqni kirgizishga harakat qildik. Va bizani vaqtimizga ayiq ko'p kuttirmay ichkariga kirdi va xavfsiz hududda bo'lgan bolani olishga muvaffaq bo'ldik. Bolani olganimizda u valerni suvsiz hovuzda yotgan edi va boshi ozgina qonagan edi. Va biz uni zudlik bilan olib o'zimizni Toshkent hayvonot bog'i hamshira xonasiga olib chiqdik va shu zahoti tez yordamga qo'ng'iroq qildik. Tez yordam kelguncha hamshiramiz birinchi yordamni ko'rsatdi. Hamshira xonasiga olib chiqayotganda onasi bilan gaplashib ketdik, lekin onasidan hech qanaqa ma'lumot ola olmadik. Endi biz bu ayol shokka tushib qoldi deb o'yladik. Lekin chiqib bir narsalarni so'raganimizda bolani yilida yoki o'zining telefon nomerida, o'zini yashash joyida ma'lumotlarni noto'g'ri berayotganini bildik. Va ya'ni hattoki bu qizim mana 2008-yil deb qoldi. Yo, 2008-yil 15 yosh bo'ladi, yo 14 yosh bo'ladi desek, 2018-yil dedi, telefon nomeri berganda, yo bu maniki emas, boshqa. Shunaqa holat kuzatildi. Hozirgi kunda 16-chi bansada joylashtirib, u yerda o'sha muolaja qilinibdi. Biz Toshkent hayvonot bog'i rahbariyati bu bolani ham tibbiy muolajalarni xarajatlarini o'z bo'yniga oldi va shu bolani oyoqqa turib ketishini biz ham Xudodan so'rab qolamiz. Ergashakka kechagi jarayonga o'zingiz ham guvoh bo'libsiz. Aytib beringchi, qanday bo'ldi? Kecha 28-yanvar kuni taxminan soat 12 larda hayvonot bog'imizning oshxonasi bor, o'sha yerdan tushlik qilib qaytishimda mana bu ayiqlar turadigan valerlardan o'tib ketgandan keyin sherlar turadigan valerni oldiga yetib qolgandim. Qattiq ayol kishini baqir chaqiriqlarini eshitib orqaga qaytdim. Orqaga qaytib yugurib kelsam bitta 10 yashar chamasida bola oldimdan chiqib, aka ayiqni oldiga yosh bola tushib ketdi deb aytdi. Men zudlik bilan keldim bu yoqqa. Kelib bu yerda ko'rsatilgan mumkin emas. Mana momentlarimizda hamma narsa ko'rsatilgan. Nima mumkin emas. Bu yerda mumkin emas. Mana 2 metr bor buni. Mana ayol momentda turdi. Kelsam men yugurib kelib odamlarni atta ayolni chalg'itmasligi uchun odamlarni ayrimini to'xtatdik bu yoqda. Birdan cho'l holatga tushmasligi uchun. Mana bu yerdan chiqqan ayol chiqib mana bunaqasiga chiqib bolani mana bundoq ushab bolani mana bu yerdan ushab o'zi chiqqan bu yoqqa. Bu yoqqa chiqish mumkin emas. Bu o'zi mana bu yerda turib tomosha qilish kerak fuqarolar. Ayiqni yotgan ayiqni bola bilan jalb qilyapti bolani ayiqqa. Jalb qilyapti. Keyin bizdan xodimimiz ham anaqdan kelib sakrab u yoqqa chiqib nimani to'xtatmoqchi bo'ldi. Unga quloq solmasdan yonida bitta fuqaro turdi, hayvonlarni kuzatish tomosha qilish kelgan fuqaro. O'shanga bir qarab qo'ydida bolani mana bundoq ayiqqa chalg'itib, u ana fuqaro men nimasini gaplashganini eshitmadim. Men narroqda odamlarni nima qilib turdim qaytarib. Keyin u odamga bir qaradida bolani shunday qo'lidan tashlab yubordi mana shu yerda. Bola osilib turdi ozgina mana bu yerda. O'ynatib ayiqni chalg'itdi ozgina. Keyin zudlik bilan o'sha yugurib kelgan paytimda ayiqlarni boquvchi bo'lim boshlig'iga telefon qildim. Zudlik bilan kelishdi.
eşiğini nima qilib ochib bola tushib ketgan paytda ayiq tepadan kelib hidlab tepasida ozgina turdi qaytib chiqib ketdi. Tegmadi. Bolaga zarar yetkizmadi ayiq. Tepaga chiqib u yoqqa nima qilib chiqqandan keyin u yoqdan kelib men ayiq boqa deganlar. Rishotkani ochishdi ichkariga kirib ketdi qishki anu kechqurunga yotadigan qishki valeriga. Ular tezlik bilan olib bolani nimaga olib chiqdik? Medpunktga, medpunktda birinchi yordam ko'rsatildi bolaga. Keyin skor pomoch chaqirdik, 16-chi shifoxonaga olib ketishdi bolani. Onasi keyin bolani tashlab ketayotganda onasini men nariyodan qaytarib keldim. U yoqda bolangiz qayoqqa ketyapsiz bolani tashlab? Bolani chunki orqa tomondan chiqardilar. U yoqdan olib ketdik medpunktga. Keyin onasini ketkizmasdan birga medpunktga olib bordik. Onasi bilmadim shol qoldami, bolani tashlab yorganda yig'lamadi ham onasi. Yig'lamadi ham, ko'zidan yosh ham chiqmadi. Men ancha muncha gapirdim, nimaga qildingiz? Deb gapirmadi ham. Kurtkasi qo'lida edi. Keyin shifoxonaga birga ketdik. Shu vaqtda sirozi reanimatsiya bo'limiga oldi endi. Ko'rib turganingizdek, biz hozir qizaloqning yonidamiz va bemorning hozirgi ahvoli yaxshi. Uning salomatligi esa shifokorlar tomonidan muntazam nazorat qilib borilmoqda. Biz esa bu haqdagi batafsil ma'lumotlarni shifokorning o'zidan olamiz. Bemor Ahad va Zarina 3 yoshda, kecha soat 13:30 larda tez tibbiy yordam mashinasida vrachlar nazoratida olib keldi bizning shifoxonamizga. Kelganda umumiy ahvoli o'rta og'ir, hushi yengil kara holatida bo'lgan. Metr balandlikdan beton yuzaga kalla qismi bilan yiqilganligi sababli tan jarohati olganligi aniqlandi. Shu sababli bemorga qabulxonada kerakli bo'lgan barcha tekshiruv amaliyoti o'tkazildi. Ya'ni rentgenologik tekshiruv, UZI qorin bo'shlig'i, ko'krak qafasi UZI tekshiruvlari, bosh miya umurtqa pog'onasi, ko'krak qafasi kompyuter tomografiya tekshiruvlari o'tkazilgandan so'ng bemorga bosh miyaning ochiq jarohati, bosh miyaning latishi tashxisi qo'yildi va bemor kuzatuv nazoratda bo'lish kerakligi sababli reanimatsiya bo'limiga bir sutka davomida nazoratda bo'ldi. Hozirgi holati qoniqarli ahvolda reanimatsiya bo'limidan bolalar jarohatlari xirurgiyasi va neyroxirurgiya bo'limiga tushirildi. Ahvoli qoniqarli, kerakli davo muolajalari davom ettirilmoqda. Har doim bizning vrachlarning nazoratida. Miya latish tashxisi qo'yilgan. Qo'l oyoq, ko'krak qafasi, umurtqalarda, suyaklarda sinish alomatlari topilmadi. Bemorga buvisi kelgan. Buvisi bizning shifoxonamizda buvisi kelib qarashyapti. Mazkur holat yuzasidan Yunusobod tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97 moddasi 2 qismi V bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi paytda tergov harakatlari olib borilmoqda va bu ayolga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi tanlangan. Thank you.